bismillahir rohmanir rohim alhamdulillah vassalotu vassalamu ala rasulilloh alloh taologa beadad hamdlar shukronalarimiz bo'lsin mana alhamdulillah yangi o'quv e, yiliga 2022-2023 o'quv e, yiliga mamlakatimizda juda katta tayyorgarliklar bo'lyapti alloh subhanava taolo yangi o'quv yilini barchalarimizga xayrlik va barokatli qilsin zero ilm olishlik dinimizda alohida bir katta mavzu hisoblanadi chunki bilimli inson har qanday davlat va jamiyatda o'zini o'rnini qadrini topadi ilmli kishilar go'yoki butun insoniyat yo'lini yorituvchi mash'alaga o'xshashadi dinimizni avvali ham ilm olishlik o'qi degan lafz bilan iqroh lafzi bilan boshlangan ilmsiz inson esa zulmatlarda qoladi nodonlik ko'chasida qoladi hazrati odam alayhissalomni farishtalardan yuksak maqomga ko'tarilganini siri ham ilmda edi payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni ko'p hadislariga e'tibor beradigan bo'lsak ilmni farzligi ilm yo'lini tutgan insonga olloh jannat yo'lini oson qilishligi ilm yo'lida chiqqan insonni to ortiga uyiga qaytguncha ollohni yo'lida bo'lishligi to'g'risida ma'lumotlarga guvoh bo'lamiz nima uchun chunki ilmli inson avvalo o'zini qolaversa butun jamiyatni yaqinlarni isloh qiladi ahmad ibn hambalni aytgan bir gaplari bor dunyoni jannati ollohni ma'rifatni hosil qilishda ya'ni ilmda deydilar ilm olishlik o'ta zarur masala ilm o'rganishlik muhim mavzu sababi yuqorida aytib o'tganimizdek jamiyatga foydasi tegadigan o'zini dunyo va oxirat saodatiga erishtiradigan shamchiroq bu ilm hisoblanadi qur'onda o'qish va yozish quroli bo'lgan qalam bilan ham alloh subhana va taolo qasam ichadi va qalam ulug'lanadi nima uchun desa qalamning inson hayotidagi o'rni qadrini juda kuchli shaklda ifodalashlik uchun deyishadi ilm o'rganishlik farzi ayn avvalo uh, diniy uh, bilimga to'xtaladigan bo'lsak inson allohni tanishi va o'zi ibodat qilayotgan ibodatlarni mazmun mohiyatini anglashligi uchun ilm olishlik farzi ayn hisoblanadi dunyoviy bilimlarni oladigan bo'lsak E, barcha sohada qaysi e, fan bo'lishidan qat'iy nazar o'sha fanga kirishgan inson o'sha sohada yetuk mutaxassis bo'lishlik uchun o'sha e, sohada insonlarga jamiyatga foydasi nafi tegishligi uchun uni zimmasiga o'sha fanni mukammal o'rganishligi farzga aylanadi bu bilan jamiyat isloh bo'ladi jaholatni oldi olinadi jinoyatchilikni oldi olinadi va hokazo ammo bu borada ilm o'rganishlikda albatta mashaqqatlar mavjud uni igna bilan quduq qazishga o'xshatishgan ammo bu bir boylik sabr toqat bilan erishilgan bilimda albatta manfaatlar bor va uni hech bir inson hech qanday kuch sizdan tortib ololmaydi hazrati ali karramallohu vajhahu ilm xususida aytadilarki ilm pastda turganlarni yuqori darajaga ko'taradi bilimsizlik esa tepada turganlarni pastga tushiradi ilm mol davlatdan ustun chunki boylikni sen asraysan ilm esa seni asraydi deganlar ahmad ibn hambal esa aytadilarki rahimaulloh ilm olishlik yeb ichishlikdan ko'ra zarur, zarurdir chunki inson bir kunda ikki uch marta taom tanovul qilishlikka hojat sezsa ilmga har bir nafasda har bir qadamda ehtiyoj paydo bo'ladi deydilar shu uchun muzi ibn jabalning roziyallohu ning ana bu gaplari bor ya'ni ilmni fazilatiga eng yaxshi dalillardan biri dalilni aytganlar ilm tanholikda hamroh hilvatda do'st to'g'ri yo'l ko'rsatuvchi mayoq xursandliku xafagarchilikda ulfat do'stlar oldida vazir begonalar oldida yaqin do'st jannat yo'lining minorasidir deb aytadilar demak uh, biz hammamiz mana alhamdulillah yoshlarimiz imtihon topshirish va yangi o'quv yilini boshlash arafasida turibmiz xudoy taologa biada shukronalar bilan aytamizki yurtimizda barcha sohalarda barcha ta'lim dargohlarida ilm olishlik uchun barcha shart sharoitlar yaratilgan yoshlarimizdan sidqul dil bilan iymoni ixlos bilan to'g'ri niyat bilan ilmga kirishishlarini inshaalloh alloh taolodan so'raymiz yoshlarimiz katta bir shijoat bilan yaxshi niyat bilan ilmga kirishadigan bo'lsalar albatta ham ollohni taniydilar e, ham o'zlarini oldidagi mas'uliyatni his qiladilar va turli xil jinoyatlarni oldi olinadi bu so'zni aytishimga sabab shuki alloh subhanahu va taolo qur'oni karimda marhamat qilib aytadi asta'zu billaholloh taolodan olimlargina qo'rqadi ya'ni ilm ahli yaratuvchisini taniydi mas'uliyatni his qiladi va turli xil jinoyatlardan e, e, zulmdan insonlarni haq huquqlarini poymol qilishlikdan korrupsiyadan har bir daqiqada o'zlarini tiyadi shu uchun ulamolar ilm o'rgangan insonlarni uch toifaga bo'lishadi birinchi toifa ol ilm o'rganadi va olgan ilmlariga amal qiladi ikkinchi bir toifa bor ilm o'rganadi va bundan faqat o'zini najotini umid qiladi uchinchi bir toifa bor ilm o'rganadi va bunda beparvolikka yo'l qo'yadi u johil inson bo'ladi u xohlagan tarafga qarab yura boshlaydi ya'ni shamol qaysi tarafga essa o'sha tarafga og'ib ketadi kim nima deb aytadigan bo'lsa eshitgan gapiga ishonib ketaveradi turli xil kimsalarga ergashaveradi biz yoshlardan birinchi toifa bo'lishlarini ya'ni ilm o'rganib ilmlariga amal qilib o'sha sohada yetuk mutaxassis bo'lishlarini alloh taolodan so'raymiz va bunga barchalarimiz harakat qilmoqligimiz jiddiy jahd qilmoqligimiz lozim hargiz ikkinchi va uchinchi toifa bo'lmasin ikkinchi toifadagi inson o'zini manfaati yo'lida hech narsadan tap tortmaydi uchinchi toifa esa unga farqi yo'q foydami zararmi uh, jamiyatni uh, foydasigami yoki halokatigami tap tortmasdan qo'lidan kelgan ishni qilaveradi atrofidagi odamlar ergashtirgan atrofidagi odamlar boshlagan yo'lga yuraveradi alloh taolo o'zi panoh bersin muborak hadis sharifda ilm o'rganish har bir mo'min musulmonga farzdir beshikdan qabrgacha ilm istagin bir soatgina ilm o'rganish bir kechalik ibodatdan yaxshidir deyilgan gap so'zlar borki bu hadislarni rasululloh sollallohu alayhi vasallamni so'zlarini mohiyatini anglab yetish inson hayotiga kelajagiga bevosita inshaalloh ijobiy ta'sir ko'rsatadi yangi o'quv yilini ko'tarinki kayfiyatda boshlashlarini yoshlarimiz ilmni mukammal o'rganishlarini ilm olayotgan shaxslari kim ekanligiga e'tibor berishlarini ulardan iltimos qilib so'raymiz va alloh subhanahu va taolodan muvaffaqiyatlar tilaymiz vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh